qatliomlar va ruhiy salomatlik. O'tgan yili dunyoda 70 jurnalist o'ldirilgan. Virtual jurnalistika, yangicha axborot vositalari. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Saylov kampaniyasi paytida har qanday voqea siyosiy bahsga aylanadi. 12 iyun kuni Florida shtatining Orlando shahrida yuz bergan qatliom 50 kishining o'limi bilan tugagan dahshatli voqea ketidan prezidentlikka nomzod demokrat Hillary Clinton va respublikachi Donald Trump orasidagi kurash keskin tus oldi. Donald Trump fikricha, Orlandodagi fojiada prezident Barak Obama va unga xizmat qilgan Hillary Clinton aybdor. Aynan ular olib borgan siyosat tufayli AQSh terroristlar bilan yuzma-yuz. Ular shu yerda, deydi Trump. Lekin biz bu odamlarga imkon bermaymiz. Kinoga bemalol boramiz, samolyotga qo'rqmay chiqamiz. Terroristlar hayotimizni, turmush tarzimizni aslo o'zgartira olmaydi. Trump musulmonlarga nisbatan cheklovlar qo'yish kerak deya taklif qilmoqda. Boshqa respublikachilar bunga qarshi. E'tiborni real va konkret muammolarga qarataylik. Nomzod yetishimlar haqida gapirish kerak. Bular bo'lmas, bu gaplardan hech kimga foyda yo'q. Ko'plab respublikachilar sukutda. Ular Trampni qoralasa ham, oqlasa ham siyosiy jihatdan zarar ko'radigandek, deydi tahlilchi Norm Ornstein. If you repudiate Trump, Trampni keskin tanqid qilsa, o'z tarafdorlarini ham boy berishi mumkin. Chunki saylovchilar orasida Trampni quvvatlayotganlar ko'p. Trampni maqtasangiz ham shu ahvol, boy berasiz. Hillary Clinton esa Trampning gaplarini unga qarshi ishlatib, o'z tarafdorlarini ko'paytirishga urinmoqda. Har bir ovoz katta ahamiyatga ega. Musulmonlarni chetlashtirish bilan qatliomlar to'xtamaydi. Baland devor qurish ham yechim emas. Trump qo'rqinchli g'oyalari bilan biror fojianing oldini ola olmaydi, deydi Clinton. Orlando fojiasi ketidan Clintonning reytingi oshgan, Trumpniki esa tusha boshlagan. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbasi.